Bugungi video xush kelibsizlar. Kay va prezident. Ona hozircha man janob merga telefon qilaman bugun. Hozir ular kelarlarmi, kelmaydilarmi bilmasam, janob mer ketdi nari qishloqqa. Endi biron narsalarni olib keladi, bilmasam endi. Короче, endi janob merga ha, janob merga telefon qilaman. Kod nechi edi? Bosilmayapman. Ha, qanaqa? Alo, janob mer. Ha, nima deysan, qayoqqa qaraysan? Nimani yo'q qilding klonni? Ha, klon. Tent bilan nima portlatding, man ko'rdim. Ha, ko'rdingiz nimami? Oti nima edi? Nimani? Oy, mer keladimi? Mer, Qanaqami? Mer deyman. Prezident. Ha, prezident. Prezident. Janob prezident, to'g'rimi? Ha, lekin manga o'xshash e'tibor bermaysan, yamon o'xshash. Hasan Husan deymiz, ha? Ha, Mana, mayli. O'sha nima yetib keladi, mana давай mana shu. Janob mer deyman. Ha, Mer deyman. prezident. Ha, prezident bo'ldi. Mana o'zi ketayapti. Hop, qayerdalar? Bilmasam, qayerdan keladi? Battan. Narigi qishlog'i betidan. Ha, nari qishlog'ida battan ketamiz. Mayli, mana shu bu. Давай. Hop. Короче, endi biz boramiz. Voy. Qani endi janob mer, janob mer bizni nima deydi o'xshay. Qani endi u Kay degan bola. Nima Buyoqda qidirib ko'raman endi. Ne? Bola bino nima bu? Hozircha biz to'ping qanday bo'lsin? Battan yoki xon, battan yo'q bo'lsa kerakchi. Yo'q, Nima zombilarni yurdi. Xona. Yo'q, qochay, bundan qoch. Prezident. Assalomu alaykum, prezident. Va alaykum assalom. Qandaysan, Kay? Yaxshimisan? Yaxshi, yaxshimisiz? Nima, bu qishloqlar man keluvman, rahmat. Nima, janob mer o'zi ketibdi, mayli. Ha, janob mer ketgan. Hozir video olmaysan, videolashammi? Olayman. Mayli, подписка bo'lib qo'yinglar. Mana shuni bilan qolgan. Paykmi nima edi? Paykmi? Yo'q, nima deyapsiz? Yuring, qaysidir uy tanlang, shu yerda yashang. Mayli, man mana Житель chiqarib yuboraman. Mana shu yerda Ashtan. yashayman. Ha, Житель bormi? Salom. Ey, житель. Baxtga yashasiz bo'lmay. Ya, bu yerda magazinchi bor ekan, a? Magazinchi? Да. Ha. Yashasiz Bo'lmasam bo'lmaydi. mana bu yer. Qan Mana bu yer, mana shu yer. Bitta janob merni xonasi edi. Voy, janob mer deyman. Qaysidirnikini xonasi edi endi. Ha, mayli, barobar. Polizlaringizni yig'ishtirib beraymi? Yo'q, Bitta ishma poliz ham kerak. yo'q. Mayli, boraver. Tez qimillashmang, asta qimillang. Ko'rishguncha. Hop. Uxlab turing bir. Charchab Mayli. kelgansiz, men ham ketdim uxlashga. Shu mashinam yo'lda chiqilib qoldi-da, shunga nima qiluvdim? Piyoda kelaverdim, mayli. Mani mashinam yo'qolib qoldi, bila. Bila deyman. Hozircha uxlayman. Короче, man mashinam yo'q. Bitmi o'lik. O'sha narsalarim joylashtirilsa. Mashinam yo'qolib qoldi. Kimda keyin zo'rg'a qidirsam, bitta житель qidirib topsam, житель haydab ketyapti-ku. Ki orqasidan quvlab topolmadim-ku. Yonib dabdala bo'lib ketdi hammasi. Mashinam, ey, Mers bordi. Qanday, yaxshimisiz? Ha, qandaysan? Yaxshimisan, o'g'lon? Ha, yaxshi. Sizga bir stek, misteklar olib keluvim, tarvuz. Ha, ovora bo'libsan-da. Men oling. Qanaqa o'g'rasi? Pishirib yedim oling. Bu stekni qarada. Ana savsi. Mayli. Men janob merga topshirmaysanmi? Ha, to'xtang. Juda man Ne olasiz? Hozir. Sen mana sabzi olib joylashtirib kel joyiga. Janob bu. Janob mer xonasi yo'qda. Janob mer xonasini biron narsa qo'yibdi. Bilmayman janob mer xonasini. Yangi xona qilib qo'yibdi-da janob mer. Bilmasam, janob mer ketdi, bilmayman. Janob merga telefon qiling. Yo'q, ey. Avoraqda şey uncha tez qilmayman. Undan ko'ra borib polizlarimni yig'ishtirib kelaman. Poliz nima kerak? Mana shudan o'taman, javob qarang, qarang. Va qayerdan hakalayman? Как раз sog'lig'iga tashlab beraman janob merga. Короче, janob mer kelsa-da endi. Janob mer o'zi yo'q. To'xtang, to'xtang. Xo'p. To'xtang, to'xtang. Biz mana bunaqa zo'rnasi chunki uni zo'rnasi qilib ekib qo'yaman. Birovgina. Birovni polizlarni yig'ishtirib qo'yaman hozircha. Birovkida endi uni qarang, chala chup bo'lib ketibdi. Asta yig'ishtirib qo'yaman. Hozircha to'xtang, bo'ldi, ketdik. Qolganiga до конца kartoshka ekib chiqaman. Undan keyin shu kimni hammasidan so'rab chiqaman, kimniki bo'lsa shunga olib borib beraman. Bo'lmasa kam narsa savuzni ekib qo'ying. Savuzni endi bu buyoqqa go'sht ekib ham bo'larmi? Bu ekovmaydi, buni yarmiga bu, buni yarmiga bu, shunday qilib ketamiz, короче. Mana buni yarmiga mana soliq erta ekib qo'yganimdan keyin o'zim ekkanimdan keyin o'zimga qilib olaman bular. Bilan qo'shib ketaman. Buni qilib oldim. O'zimniki, короче, endi. O'zimniki qilib oldim. To'xtang. O'zim ekdim. O'zim ekdim. Qolganiga endi sabzi ekib tashlashimiz. Tez, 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 tez. Скор, скор, скор. Voy, galing. Galing, bitta gulingizdan bering. Gulingizni. Gulingizdan bering, galinchiki. Atirgul kerak emas. Yoki galingga beray. To'xtang, to'xtang. Galing. Kimdirga gul bersam, ay, tushib ketdim. To'xta, galing. Gul bersam, menga qara. Galing, gul bersam, ol. To'xta, tashlab beraman. Kelishim bir necha soat, telefonimni tashlab yubordim. Qochibdi. Qo'rqma. Bitta urishib qo'yamiz. Voy, voy, qo'sh. Bo'lmas, san zo'rsan, man zo'r. Ey, qoch, qoch. Orqani quvlab kelyapti. Man voy, shuncha soatdan beri mollarimga qaramanman. Voy. Tez quvganim ma'qulroq. Voy, yaxshi. Deb berib. Ay, to'g'risi quvolish kerak deb. Nima bitta ular ko'rsatay. Prezidentga ko'rsataychi. Ular uylar qayerda edi? Ha, endi esimga keldi. U do'stlari kerak. Mana, mana, mana. Yo'q, ana polizlarni ekib qo'yibdi. Yaxshi. Mer. Nima? Qana mer. Mana har o'sha urgan qolmani. Mayli, nima? Sandig'ingiz yo'qmi? Men o'zim sandiq qo'yaman, nima ishim? Короче, yuring. Yordamlashing menga. Qo'y mo'ylagan tuxum-muxumlarni beraman-da. Qayningiz och qolib qolmaydi. Men hozir ishim bor, men narsalarni to'g'rilayapman. Iltimos, mushat bermay tur. Xo'p, endi o'zimiz qilamiz. Bir yarim soatcha o'tib ketadi shularni berish. Mola mola bermasam bo'lmaydi. O'zi katta bo'lmaydi. Lekin mono gang gigant moshlar. O'zi bitta katta jo'jasi bor edi. Yomon katta jo'jani yo'qotib qo'ydim-ku. Yo'qotib qo'ydim. Tu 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 hamma kelsin, hamma tuxum qildingmi tuxum? Kim tuxum qilsa malades, shunga 3 dan beraman. Bilmayman-ku bularni qanday. Asta buni olamiz, shuni hakalang, to'xtang, to'xtang. To'xtang, birinchi buni tuxumingdan yig'ib olamiz. Birinchi tuxum yig'ib olishim kerak. Birinchi tuxum hammadan emay. Tuxum boshqa qancha kam qildinglar shu? Ovqat bermaganimga kam qildinglar-da. Siz ovqat kecha bermadim. Bitta so'yib olib borib beraymi? Давай so'yib beramiz. Qaysi biring tez kelsang bitta uraman. To'xta, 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 to'xta. Shuni uraman. Vaqt tur, to'xta, to'xta. Qochdi. San nima kirib olyapsan? Ana, ana. Go'shtini beramiz, ketdik. Ketdik. Qoch, qoch, qoch. Sandig'i narsa qilib oldim. Tez. Manda nima bor? Ha, bunday qilamiz. Ay, ay, ay. Ha, ular yeydi-ku. Tuxum, yo'q, ham yaxshi. Tuxum, короче. Tuxum tashlayman hozircha bu mayli. Birosin ularga narsa boshqa. Hozircha endi keyin beraman sizlarga. Hozircha man ketdim. Ular tez berib kelar, qarnar och qolib. Tez скорость uchib olaman. Человек-паук man uchaman, ko'ryapsizlarmi? Hech kimni unaqa bo'lmadi. Like va подписка larni unutmanglar. Doimgidek biz videodamiz. Mer, Ha, Meyshan. Короче, qaningiz och qolib qoldim. Bitta nima tovug'imni nima qilib keldim. So'yib keldim. So'yib keldingmi? Ha, joningni. Nima deyapman, e? Man hozircha mayli. Oling, oling. Kel ketdikchi, nima bor senda? Man qiziqaman-da. Olmaysizmi? Nima tovuqlaring ko'rsat nechta ekan. Ketdik, yur. Ber, ber, ber. Ko'ryapsan, Человек-паук mi uchib ketaman. Siz ucha olasizmi? Ya, bizda unaqa qobiliyat zo'ri bor, братиш. Mana mo'la, qo'y, mo'la, kuchugi, Berma, kuchuglar. kuchuklarmi ko'rsamiz? Kuchuklar qo'riqlaydi, chiqib ketadi. Keling. Zombilar kelsa, ha? Ha, qo'riqlaydi. Ha. Mana kiring, tushing. Suvga tushing, o'lib qolasiz. Bu yer qayerda? Ko'rmayapsizmi? Ye, fermang bormi? Ha, tuxumlarni yig'ib chiqing. Tuxum ko'p emas. Hozir Yo'q, men o'zim bitta joylar bor ekan. Tuxum bir uchtami, oltitami oling. Oling. To'g'ri, hammasini. Mana qarang, bunday qilsangiz yig'iladi, qarang. Tu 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 tu. Qarang, to'llasi keladi hozir. Qarang, Man qarang. tuxumlarni yig'ishtirib qo'yay hozir. Tu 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 tu. Suvni yomon yoqar ekan, ishoni. Ha, bular yaxta kecha ilmiq ichmay, bular ham yaxshi. Issiqda shunga. Issiq. Issiqligiga issiq suv bersang, issiq nima qilib yuborsang, Hozircha ko'p tuxum qolmabdi ular. Hozircha bunga tez berib yuboraman. Давай, давай, давай. Tezroq, tezroq. Harakatda barakat bo'lish kerak. Давай, давай, давай. Tuxum qilib bersanglar, sizlar beraman. Unda haydaveraman. İşte buzaman, ketaverasizlar. G'idim bidim qilmayman. Ketqizaman. Tuxum qilgan, tuxum qilishinglar uchun man bunday qilaman dedim. Bo'qni shuncha olib keldim, hozircha. Buyoqqa boramiz. Mana so'p qo'yib. Bittadan hammasi ko'p yeydi-ku. Uncha yonmadi, mayli. Qanday ishlar ketyaptimi? Qarang, mana sandiqda go'sht bo'ladi, mana go'shtni berasiz kuchuklarga. Hamma. Qarang, bunday qilamiz. Hamma, kele. Mayli, mana ketaman. Keling yon. Hammaga ha do'stlar, bugungi video o'z nihoyasiga yetdi. Like va подписка larni unutmanglar. Ciao, ciao bambino. Hammaga xayr do'stlar.